She'r albatta ona haqida, acha. Yasha. Onalar haqida yozmoqchi bo'ldim. Lekin ojiz ekan hali qalamim. Yozdim-u o'chirdim, yozdim o'chirdim. Oq qog'ozdan oldim go'yo alamim. Onajonim, sizni ta'riflash uchun bisotimda kamlik qilar ekan so'zlarim. Shuning uchun sizni ta'riflab emas, o'zimni aybimni yozmoq istadim. Esimda, esimda, egalik qulman derdingiz. Xotiramda qolgan shu so'zingiz. Vaqtni aylanib kelishin qarang, egalik qul hozir sizni qizingiz. Ishga deb chopaman, uyga chopaman. Uy, ro'zg'or, bolalar, xullas tashvishlar serob. Kunlar qanday o'tganini bilmay qolaman. Qachon sizni ko'rdim? Qilaman hisob. Men mehr qizmanmi? Aslo onajon, qalbim mehringiz bilan to'la, lim-molim. Oq sut bilan bergan mehringiz to'ldirgan yuragim, vujudim, qonim. Ko'p bo'lmadi. Yaqin bir dugonamning yoshgina onasi to'satdan o'tdi. Onam deb zor qaqshab qolgan dugonam dildagi gaplarni bizlarga to'kdi. Bir hafta o'tirdim otam uyida. Keldi ketdi kutdim, uyga ham bormay. A bola chaqamansiz yashar ekan-u, kunini ko'rdi-ku, bir kun och qolmay. Bemalol kelmasdim. Onam borida, onam abadiydek ko'nglim edi to'q. Ha bilganimda bir kecha yotib qolardim, ha. Endi bu afsuslardan hech bir foyda yo'q. Dugonam so'zlari ochdi ko'zimni. Menchi, men nima qildim siz uchun ona? Ayblarim yozvirsam qog'ozim to'ldi. Essiz shuncha vaqtni o'tkazib mana bir yilda bir marta kafega boshlab sokin bir go'shada suhbat qurmabman. Tutqazib qo'lingizga taomnomani, ona tanlang, nima yegingiz kelyapti demabman. Kecha o'rtoqlarim bilan, o'tgan hafta dugonalarim bilan, bugun oilam, bariga vaqt topdim, lekin yodimda yo'q qachon sizni xursand qildim volidam. Sochingizga qo'ngan oppoq qirovda mening ham hissam bor, munis azizim. Peshonangizdagi ajrlar so'zlar, bizni deb topgansiz qancha g'am alam. Yilda ikkita bayram, ikkita hayitda boshingizga ro'mol olib boribman. Eh nodon qiz, o'zim oxarlik kiyib va yangi poyabzal kiyib olibman. Nega tiktirmadim sizga xarirdan yoki pumbarxdan sipo bir libos? Nega olib berdim, olib bermadim bitta poyabzal? Ko'ylagingiz rangiga qilib rangin mos. Bozordan bolamga kiyim olganda deyman, onamga ham olaman shu gal. Yo vaqtim yetmaydi va yoki pulim deyman. Ha mayli olaman keyingi safar. Keyingi safarlar ko'payib ketdi. Qachon keladi shu